Assalamualaikum. Qo'shqi tarafda savdoni obunachilari, bugun 2024 yil 19 avgust kuni navbatdagi savdomiz 2018 yil 5 avgustdan boshlanmoqda. Mashinamiz 54000 km ko'rdi. Metan, egzak, balon, majgar, registrator hamma narsa. Mashinamiz naqdlo 7 million so'm naqdlo berdik. Adraga. Rahimiz usta. Yaxshi kunlaringiz. Aktiva, Malibu berib o'tiramiz izimdan. Gələ verəsləş, tərbazanımızda maşırla köp.